muomalaga hammaga mana yozgi kun belgilangan manzilga biz kelib qoldi o'rtog'im bilan telefon qil. Chiqishsin. Biz uje kelib qoldik sigir rayoniga. Mana ichkariga kiryapmiz. Atakma kuchu solgan ekan mana. Voy, voy, sigirlik o'tgan. Qani, qani? Oltin sigir. Kirdi. Mana u. Voy, bu tipa diyu. Mana oxirgi shartni ham bajardim. Okay, yalla, xudo rahmat deb qo'yaman. Okay, rahmat. Taxtiga o'shingiz bizga ketib qo'yingda. Sigirga salom deb qo'ying endi. Shartda e'lon qilaman Mirolim, qo'lingizga O'zbekiston bayrog'ini olasiz va Turkiyada odam ko'p joyga borib O'zbekiston deb 3 marta baland baqirasiz va shuni istoriyaga qo'yib mana atmetga qilib qo'ysangiz men xursand bo'laman. Birga siz bilan battle o'ynaganimdan juda ham xursandman. Blogerlar o'rtasida shunaqa ko'paysin.